Xalqim, sizlar xudo xolasa ikki xonali, zo'r bahoda manzilimiz neda başlasam ekan sizlar? Aeroportskida Recepbay Detski doktorning yanında ikki xonali 44 kvadrat. Bahosi ham zo'r bahoda, ichida hamma chiqaradi. Bir dona televizor bilan холодильник ketadi ekan. 4-etajda. Обзор ni boshladi xudo xolasa. Ishdan kech keldingizlar. Bu yerimiz санузел. Bu yanimiz oshxonamiz. Ishxonalik ketar ekan. Gaz svetdan bu yerda muammo yo'q. Mana shunda tez aeroportni tiyinda. Yani bir xonamiz, bu yanimiz bir xonamiz, спальня miz. Endi balkon ham bor, balkoni konditsioner ham bor ekan. Balkon ham bor. Mana. Ko'rdingizlarmi? Yozda ketadi, eshikni ochib o'tirib, shamollatib. Bahosi 320 million so'm, 300 million so'mga berilmaydi. 320 dan qaytariladi, 300 dan ko'proq beriladi. Nomerim 87lik 607 87 87. Imo, Telegram, WhatsApp, hammasi Instagram shunda. Yozib oldingizlarmi? Yana bir yozinglar. 87lik 607 87 87. Bahosi 320 million so'm, 4-etajda, 2 xonali 44 kvadrat aeroportskida. Asa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, topganlaringiz to'ya bersin. Omon bo'linglar.